Assalomu alaykum, kanalimizga obunachilar. Sizlarni ko'rib turganimdan nihoyatda xursandman. Siz Ag'abek Tuv YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz chiqargan videolari eng birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi video rolikimizda men avval video chiqarganman. Kimga IPTV xizmati kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar degan video chiqarganman. Shunda ko'pchilik tushunmagan. Ben ilovani yuklab oldim, endi nechasam bo'ladi, qanday kanallarni ko'rsam bo'ladi, ilova nima kiritish kerak, nechatish kerak degan savollar ko'p berilgan. Biladiganlar o'zi mana bog'lanib, hozir bemalol ochib ko'rib o'tiribdilar. Shu savollarga bugun to'xtalib o'tamiz. IPTV kanallari oylik abonent to'lovidan iborat. Har xil tariflarimiz bor. Oylik abonent to'lovi 15 ming, 20 ming, 35 ming so'mlik tariflarimiz bor. Xohlagan tarifdan ulatib bemalol ko'rishingiz mumkin. Hech qanday antinalarsiz dunyo telekanallarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Tarifimizda O'zbekiston telekanallari, Rossiya telekanallari va boshqa davlat telekanallari, undan tashqari barcha sport telekanallari ham mavjud. Bemalol siz hech qanday antinalarsiz telekanallarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun sizda uyingizda hozir ko'pchilikda Wi-Fi bor albatta. Smart televizor yoki smart box qo'yilgan bo'lishi kerak. Men o'sha ekranda ilovani rasmini qo'yib qo'yaman, shu ilovani yuklab menga murojaat etishingiz kerak bo'ladi. Ko'pchilik shunday gaplarini yozib qo'yibdi. Uyda Wi-Fi bo'lsa, smart bo'ladigan bo'lsa, televizorimiz besplatniy, hamma kanallar besplatniy ko'rsak bo'ladi degan savollar ham bor. Görsangiz bo'ladi, lekin men aytib turgan kanallarni besplatniy ko'rib bermaysiz. Besplatniy kanallar ham bor, oz. O'zbekiston kanallari, Rossiyaning bir ozroq kanallari bor, besplatniy. Men aytib turgan kanallari besplatniy ko'rib bo'lmaydi. Bemalol kimga IPTV xizmatimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab ochib beramiz. Shu uyingizda Wi-Fi bo'lishi kerak, televizor smart bo'lishi kerak. Play Market'ina yoki App Store'sina kirib IPTV degan ilovani yuklab olasizlar. Shuda rasmini qo'yib qo'yaman. Televizori degan ilovam bor, shuni yuklab olsangiz ham bo'ladi. Bemalol shuni yuklab menga telefon ursangiz bo'ladi. Shuda ekranda nomer qo'yaman, O'zbekiston bo'ylab ochib beramiz. Hech qanday muammosi bo'lmaydi. Kimda qanday savol bo'ladigan bo'lsa ham bemalol menga telefon urib gaplashishingiz bo'ladi. Yana tariflarimizni görüş xohlasanızlar, Telegramda kanal açık qo'yibman. İzleş bölümüne Ag'abek Tuv deb yozsanızlar, Telegram kanalımız kelib chiqadi. Bemalol ichine görüp tariflari video etib kanallar chiqarib qo'yibman. Shular ham bemalol ko'rishingiz mumkin, qaysi tarifda qanday kanallar bor, hammasi bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. YouTube'a u narsalar chiqarib qo'ymaydi, aktrisaga beradi, YouTube qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Bemalol aytaverasizlar yokilar, kimga shunday xizmatimiz kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab ochib beramiz. Kanalimizga ko'pchilik obuna bo'lmay ko'raverdi. Iltimos, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bizga chiqargan videolar eng birinchilardan bo'lib sizga yetib boradi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan Ag'abek Tuv bo'ldi.